Yurtimizda ma'naviyat va ilm-fan sohalarini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Prezidentimiz tashabbusi bilan bunyod etilayotgan O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi ushbu ezgu ishlarning yorqin namunasi bo'lib, ilmiy-ma'rifiy hayotimizda muhim ahamiyat kasb etadi. Markazdagi 266 o'rinli zamonaviy kutubxona ilg'or texnologiyalar va boy fondi bilan ajralib turadi. Hozirgacha kutubxonaga 32 mingdan ortiq bosma asarlar joylashtirilgan. Shundan 3 mingga yaqini qo'lyozma, toshbosma va elektron nusxalardir. 7-8 yil oldin shu sivilizatsiya markaziga tamal toshi qo'yilgan paytida kutubxona bo'ladi deyishganda biz juda bir xursand bo'ldik. Boshda aytildiki, bu kutubxona shunaqa kutubxona bo'lishi kerakki, ham zamonaviy bo'lsin, ham qadimiy, o'z nomiga monand kutubxona bo'lishligi kerak. Islom sivilizatsiya markazini yoritib beradigan asarlar jamlangan bo'lishi kerak deb boshlangan. Sivilizatsiya markaziga kirganda ekskursovod shart emas. Eksponatlarni o'zi gapirish kerak. Buning uchun shu xronologiyasini ketma-ketligini, hattoki shu kutubxonamizda ham biz shundan foydalandik. Mana ochiq fondlarni tashkil qilish mexanizmi loyihasi bor shu kutubxonada. Shu loyiha ustida ishladik. Ish boshlaganimizda asosiy fonddagi adabiyotlarni saralashdan boshladik va kitoblarni davrga bo'ldik. Masalan, 1-chi, 2-chi, 3-chi renessanslarga, lug'atlar bo'limiga, hattoki bu yerda Braille yozuvidagi adabiyotlar ham alohida burchak tashkil etgan. Bundan tashqari mana hozir jarayon ketyapti, kompyuterlar qo'yilyapti. Bu yerda shu chet el bazalariga ulangan bo'ladi. Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonamizning elektron katalogiga ulangan bo'ladi. Bu yerga kelgan har bir ilm sohasida ish olib borayotgan kitobxonamiz nafaqat O'zbekistonda bo'layotgan bor kitoblardan, ular chet el bazalaridan ham o'zlariga kerak bo'lgan manbalarni shu yerda o'tirgan joyida bemalol o'sha saytga kirib o'ziga kerakli adabiyotlarni olishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bu kutubxonada ochiq fondimizda yana bolalar xonasi ham tashkil etilgan. Masalan, deylik, farzandi bilan kelgan bo'lsa-da, u yerga o'tkazib qo'ysa, bemalol u bola u yerda ham o'ynashi mumkin, ham kitob o'qiydigan bir maktab o'quvchisi bo'lsa, o'ziga kerakli mutolaa qilib o'tirishi mumkin. O'sha narsalar ham bu yerda hisobga olingan. Boshqa kutubxonalardan farqi bu yerda noyob adabiyotlar joylashtirilganligi, chunki bu yerda Islom sivilizatsiya markazi o'z nomi bilan bu 1-2 renessansga taalluqli bo'lgan adabiyotlarni joylashtirilishi, katta ochiq fond mavjudligi. O'zbekiston islom sivilizatsiyasi tarixida alohida o'rin tutgan ko'plab allomalar yetishib chiqqan diyor hisoblanadi. Bugungi kunda bu boy merosni chuqur o'rganish va targ'ib qilishda O'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazi va uning zamonaviy kutubxonasi katta imkoniyatlar yaratmoqda. Mazkur maskan olimlar, tadqiqotchilar va yoshlar uchun muhim bilim manbai bo'lib, yurtimizda ilm-fan va ma'naviyat rivojiga munosib hissa qo'shishi shubhasiz.